Meteora Studio takdim etadi. Quyosh qadar mehrining nuri dunyolarda umrim mazmuni gullar soching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimdagi riyon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gulray xonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni sabab yasharman quna o'sib ulg'aydim bag'rida yayrab kulgisi bayram baxtimga hamdam yuz yoshlar bilan yuzlashsin onam yuz yoshlar bilan yuzlashsin onam onalar bor olam qo'shxonadir ona nomin kuylasak dil qonadir farzand uchun kim quvonib yonadir onadir ul onadir ul yuragidan yangi yurak ko'chirgan oqustiga mehrin qo'shib ichirgan gunoh qilsak eng birinchi kechirgan onadir ul onadir ul assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bizlarni uzoqdan yaqindan tomosha qilayotgan Diyor studiyasining doimiy ashaddiy muxlislari qaddingizga qadringizga ko'z demasin mana bugun tabrik loyihamizning 372 soni bugun 50 tumani 40 ovuli qolaversa Oq Oltin mahallasining eng bir ko'zga ko'ringan xonadonlarining birida Qodomboy akamiz xonadonlariga bugun juft xolalari, turmush o'rtoqlari Gulbahor onamizni tavallud ayyomlari shukrona kunlari bilan tabriklab, albatta musofirda yurgan farzandlari, qolaversa shu yerdagi farzandlari, barcha kelinlari, qizlari mana shu shirandan shakar nabiralar nomidan tabriklab tashrif buyurdi. Qodomboy akamizga, qolaversa Gulbahor onamizga bugungi kechamiz qirolichasiga uzoq umr tilaymiz. Ilohim, birgalikda davra-davron surib farzandlarning baxtini, taxtini, kamolini ko'rib shularga bosh bo'lib yurmoq nasib aylasin deb qolamiz. Qirolichamizga bugun chiroyli dekoratsiyalarimiz, yo'laklarimiz, qolaversa mana shu bejirim bezatilgan shirinlik tortlari, chiroyli sovg'alar, guldastalar albatta sovg'a qilib qo'yamiz. Hozir birgalikda yuldiroz qarsaklar bilan bugungi kechamiz qahramonlarini davramizga lutfan taklif etamiz. Yuldiroz qarsaklar bilan bugungi kechamiz qahramonlarini davramizga lutfan taklif etamiz. Hali qarsaklab o'tirsin. Men dunyoni nima qildim dunyo qo'shim kim bo'lsa qalbim tirka para bo'lar onam ko'zida nam bo'lsa men dunyoni nima qildim Açıp duaya atan umrını uzaydır Allah dedim Başım koyup bağrıya anan umrını uzaydır Allah dedim
Quyosh kadar mehrining nuri dunyolarda umrim mazmuni gullar saching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimda yurgan baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gulray xonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni yoshlar bilan yuzlashsin onam qaldirg'ochday boshimda yurgan baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gulray xonim mehribonim tug'ilgan kuni kelishim kutgan sog'lik bermay alam yoritgan bolamni hattoki o'zim unutgan men sizni sog'indim savlatim otam men sizni sog'indim jannatim onam chorasiz qolganda sizga g'amlarga botganda sizga yashashni aslida sizdan o'rganib tebrikleriz. Keşke sağ sağ gitmesin. Cennetim ona. Hadi çok beğen şanlar. Yolda meni o'ylaysiz, tonglari duoda baxtim tilaysiz. Sizlarni sog'indim, savlatim otam. Sizlarni sog'indim, jannatim onam. Sizlarni o'ylayman bizga yub. Assalomu alaykum, davramizning aziz mehmonlari, hurmatli insonlari. Bugun Qodamboy akamiz xonadonlariga juft xonadonlari Gulbahor onamizni qutlab kelgan aziz mehmonjonlar. Xush kelibsizlar deymiz, qadamlaringizga hasanot. Hammangizni xonadonlarimizda mana shunday yaxshi kunlar, tavallud, ayyomlar, bayramlar ko'p-ko'p bo'laversin deb qolamiz.
Diyor esa hamisha sizlar uchun yaxshi kunlaringizda xizmatdamiz. Musofirda yurgan farzandlaringizni nomimdan tabriklab tashrif buyurdim. Ilohim boshlari toshdan bo'lsin demas. Musofirda yurgan har bir yurtdoshimizni farzandlaringizni Alloh madadkor bo'lib, ishlarda omad yor bo'lsin deb qolamiz. Onajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsinlar. Ilohim Qadamboy akamiz bilan qo'shaqarib, hojota, hojona bo'lmoq nasib aylasin deb qolamiz. Farabonasida mana shu shirindan shakar nabiralarni sonini bilmayin. Juda ham ko'p farzandlari bosh bo'lib mana shu nabiralarni to'ylarimda keling mehmonjonlarda chiroyli to'yxonalarda mehmonlarni kutib turmoq nasib aylasin deb qolamiz. Dunyo turguncha turinglar. Alloh madadkor bo'lsin demas. Farzandlarga parvonasan ey ona. Mushtifarsan yagonasan ey ona. Farzandsiz sig'masan sira bu jahona. Farzandga bo'lib yashaysan, zor intizor. Olam jahon bardoshlaring bor, kechalarni o'tkazsang deb bedor. Farzandga bermasan, jindek ozor. Farzanding ko'pga qarab cho'zsa bo'y. Xayolingni chulg'aydi muborak o'y, yomon niyatlarni chetga surib qo'y. Farzandimga, nabiralarimga qilay desang to'y. Onajon, onajon, onajonim. Qani bo'lsa qo'limda imkonim seni boshimda qo'yib berardim. Aziz va mo'tabar gulbahor atalmish onajonim. Ilohim umringiz ziyoda bo'lsin. Hojota, hojona bo'lmoq nasib aylasin deb qolamiz. Onalarimizni qanchalik maqtasak, e'zozlasak ham, bir kunlik Allah hurmati, bir kunlik bergan oqsi hurmati umrimizni bag'ishlasak ham. Onajonim, ilohim hamisha dunyo turguncha turib mana shu farzandlarning ardog'ida bo'lmoq nasib aylasin deymiz. Qadamboy akamiz bilan qo'sha qaranglar ilohim. Qadamboy aka, chiroyli qilib juft halolingizni tabriklab qo'yasiz. Nodot chaqirasiz. Assalom deysizmi, hayotim deysizmi? Jonim deysizmi? Bir chiroyli qilib tabriklab qo'yasiz. Bola onasi deymiz. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Vaqirdan. Shu aqtiqlar malang ratini ko'ribmiz. Qani qarsaklar bo'lsin, qani davom ettiramiz. Yaxshi, rahmat. Gulbahor singlimizni dolg'angan ekan, tabriklaymiz. Qadamboy bilan qo'sha qarasinlar, otib cho'g'ib, yo'qlari rahatini ko'rsinlar. Hamisha yaxshi kun bo'lsin. Salomat bo'ling. Qani qarsaklar davom ettiramiz. Mana ishona tabriklar. Gulbahor Qadamboy bilan qo'shaqar, umring uzoq bo'lsin, axtiqlaringni, ballaringni, kelinlaringni rohatini ko'r. Hamma vaqt yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Es salomat bo'lsin. Qani davom ettiramiz. Qala to'lg'angilar bilan tabriklayman. Doim bilan qo'shaqaring, otiq cho'liqlarning rohatini ko'ring. Tabriklayman. Es salomat bo'lsin. Gulbahor doğulan günüz bilen tebrikliyimen, uzak yaş keng devlet tilimen, aktık, çoğuluk, yolluklan şu daim bilen birgelikte terbiyele boyaya yitirever gitse. Zamanımıza rahmet, şimdi ki yine balla tebrikleyip çıktım, özümem kuvandım. Şu kuvançlarımıza şirik oku yukudayım şu ballaram, sağ salamet eldemize gegili. Yenge tebrikliyimen, doğulan günleriniz bilen, daim bilen kuşak arrağıysız, devre devran sürü yürgüysüz, sağ serek yürgüysüz, maskoda yürgen Zakir balam, Habibullah ülkem, Cemşit balam, namından, özüm balam olan canın namından, Huşnut Bek, Cevahır, Bek Saad, Yunus Bek'le hemmesin namından tebrikliyimen, kuşak arrağıysızlar, dünya durgunca durgıysız yenge. Halamı tebrikliyimiz, uzak umur bulsun, kuşkanı bilen kuşak arasın. Assalomu alaykum. Bahor opa, avvalambor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Doim bilan qo'shaqaring, baxtli bo'ling. Bolalaringiz baxtini hamma sog'-salomat bo'lib yurgaysiz. Ilohim, baxtli bo'linglar. Gulbahor opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qadamboy aka bilan qo'shaqarib, axtiqlaringizni, cho'liqlaringizni rohatini ko'ring. Hamisha shu bolalaringizni baxtina sog'-salomat bosh bo'lib yuringlar. Anamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiring ana. Axtiqlaringizni, ballaringizni, kelinlaringizni hammamizning xizmatimiz buyursin. Rahatlar, axtiqlaringiz rohatini ko'rib yurgaysiz. Tabriklayman anam tug'ilgan kuningiz bilan. 100 yoshlarga kiring. Otam bilan qo'shaqaring. Hamisha gulib o'ynab yurgaysiz. Nima dedi?
Ana tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Otam bilan qo'shaqaring. Ana tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Otam bilan qo'shaqaring. Bizning rohatimizni ko'rib bering. Zakirdan tabriklayman tug'ilgan kuni bilan. He, Zakirdan tug'ilgan kuni. Es salomat qoling. Qani kim qoldi? Kel, tabriklab qo'yamiz. Tabriklayman tug'ilganingiz bilan. Vaqtimiz sog' bo'ling. Es salomat qoling. Qani bir guldiroz qarsakka bo'lsin. Bugungi kechamiz qirolichasi Gulbahor onamiz uchun. Endigi navbatni bugungi kechamiz qirolichasi bo'lmoq. Gulbahor onamizda eshitamiz. Mana shu yerilgan mehmonlara qolaversa, musofir yurgan farzandlaringizga, qavm qarindoshlarga bo'lgan o'zingizning samimiy tilaklaringizni bildirib qo'yasiz. Rahmat hammaga. Sizlarning ham shunday tug'ilgan kunlaring bo'lsin. Bolalarga rahmat. Shunday uyushtirganingizga hamisha baxtli bo'lsinlar, sog'-salomat yursinlar. Zokir tug'ilgan kuni bilan ham tabriklayman. Uzoq umr ko'rsinlar. Munisa bilan bolalarni qo'shaqarsin, bolalarni vaqtini omon yursinlar. Tabriklayman. Hammanga rahmat. Assalomu alaykum. Ira, xudo xolosa bugun xonadoningizda qo'shaloq bayram ekan. Ilohim izi uzilmasin. Shunday xonadoningizda faqat yaxshi kunlar bo'laversin. Mana shu mehmonjonlarni safi uzilmasdan sizlarni muborakbod qilmoq nasib aylasin deb qolamiz. Yana bir bor shu xonadon sohiblarini Qadamboy akamizni, Gulbahor onamizni chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Ilohim dunyo turguncha tursinlar. Birgalikda farzandlarning baxtini, taxtini, to'yini, bo'yini ko'rib, ularning qiziqini ko'rib, ularga bosh bo'lib yurmoq nasib aylasin deb qolamiz. Qani endi kuy qo'shiqlari barcha-barchangizni davramizga o'yinga taklif etamiz. Go'zal kuy qo'shiqlarimiz siz azizlarimiz uchun bo'ladi. Qani jo'shib-jo'shib o'ynab berasiz. Hey! Qani kamrolar? Qani bayki kerak, uzoqlashma. O'ynaymiz. Chaqirib yuraman. That's
Yalan bu sözler yalandır. Cemana kızsam
Yarımlığın yüreğinde deli var. Perdi var, perdi var.
yüzleri böyle, ala yüzleri böyle, kara yüzleri böyle, ala yüzleri böyle, hey kara yüzleri böyle. Bitirandım harda olsun canlar. Bakır canlan ayı ara. Yalışıp siz bayılanlar.